5. qism. Musibat va imtihonlarga sabr qilishning shartlari. 1. shart. Musibatning ilk zarbasida sabr qilish. Bu musibatga sabr qilishning eng birinchi shartidir. Musibat haqida xabar olgan ilk daqiqadayoq sabr qilishingiz darkor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni qabristondan o'tib borayotganlarida bir qabr ustida yig'lab faryod qilayotgan ayolni ko'rib qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ayolga: "Ey Allohning cho'risi, Allohga taqvo qil, sabr qil" dedilar. Ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanimasdan: "Sen nimani ham bilarding? Axir mening musibatimni totib ko'rmagansan-ku" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ketdilar. Ayolga sahobiylar u zotning Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ekanlarini aytishdi. Ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning uylariga bordi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga: "Men sizni tanimabman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Albatta sabr musibatning birinchi zarbasidadir" deb marhamat qildilar. Agar komil savobga erishishni xohlasangiz, musibatning ilk daqiqasidayoq sabr qiling. Sizga yetgan narsaning musibatligini bilishingiz bilan sabr qiling. Musibatni sabr bilan kutib oling. Bilingki, musibatlar qalbdagi tog'lardir. Ularni osonlikcha sug'urib tashlash mumkin emas. Lekin sabr so'zi ham shunchaki og'izdan chiqadigan arzimas so'z emas. Unutmang, albatta sabr qiluvchilarga oxiratda mukofotlari behisob berilur. Zumar surasi 10. oyat. 2. shart musibat kelganda quyidagi duoni o'qishdir. Albatta biz Allohning ixtiyoridamiz va albatta biz uning huzuriga qaytuvchilarmiz. Baqara surasi 156. oyat. Allohim, musibatimga ajr bergin va uning o'rnini undan ham yaxshisi bilan to'ldirgin. Bu duolarni yodlab oling. Bu duolar faqat o'lim musibati vaqtida aytilmaydi. Balki har bir musibat vaqtida aytsa ham bo'ladi. Alloh sizga undan ham yaxshisini ato qiladi. Buni unutmang. Ishonmayapsizmi? Unda quyidagi hikoyaga quloq tuting. Sahobiya Ummu Salama radhiyallohu anhoning eri kimligini bilasizmi? U zot Badr jangida shahid bo'lgan sahobiy Abu Salama radhiyallohu anhudir. Bilamizki, Badr jangida qatnashgan sahobiylarning hurmati islom olamida juda baland hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ular haqida: "Albatta, Alloh Badr ahlini ko'rdi. Xohlagan amalingizni qiling, chunki Alloh sizlarni mag'firat qildi" deganlar. Abu Salama radhiyallohu anhu ushbu jangda shahid bo'ldi. U kishining ayoli Ummu Salama radhiyallohu anha: "Albatta biz Allohnikimiz va shubhasiz unga qaytajakmiz. Allohim, musibatimga ajr ber. Uning o'rnini undan ham yaxshisi bilan to'ldir" deb duo qildi. O'zingiz o'ylab ko'ring. Abu Salama radhiyallohu anhudan ham yaxshiroq odam bo'lishi mumkinmi? Axir u zot sahobiy, Badr jangida ishtirok etgan va shu jangda halok bo'lgan. Bu martaba juda ozchilikka nasib qilgan. Lekin Alloh Ummu Salamaga undan ham yaxshisini berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ummu Salama radhiyallohu anhoga uylandilar. Shubhasiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Salama radhiyallohu anhudan afzaldirlar. Sezib turibman. Bu duoga bo'lgan qiziqish va ishonchingiz yanada ortdi. Bu duoni kanda qilmang.
tezda samarasini ko'rasiz. Lekin buning uchun ikkita shart bor. Bu shartlar nimaligini bilasizmi? Bilasiz. Biri musibatga sabr qilish bo'lsa, ikkinchisi duoingizning ijobat bo'lishiga ishonchingizdir. Uchinchi shart. Chiroyli sabr. Demak, musibatlarga sabr qilishning oxirgi sharti norozilik va xafa bo'lmasdan sabr qilishdir. Insonlarning aybini Allohga aytib shikoyat qilasizmi? Allohning qadariga rozi emasmisiz? To'g'ri. Xasta bo'lsangiz, shifokorga uchrab dardingizni aytasiz. Kattaroq muammoga yo'liqsangiz, yaqin do'stingizdan maslahat so'rab murojaat qilasiz. Bular shikoyatga kirmaydi. Bu niyatingizga bog'liq. Lekin Allohga shikoyat qilish va uning qadaridan norozi bo'lishdan saqlaning. Hozirgi kunda eng ko'p tarqalgan muammolardan biri oila bilan bog'liq. Quyida buning muolajasi haqida so'zlashamiz. Aksariyatimiz haqiqiy oilaviy baxt muhitidan bebahramiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xususan erkaklarga shunday ko'rsatma berganlar. Mo'min mo'minaning biror xulqini yoqtirmasa va bu xulq boshqalarga yoqsa, undan nafratlanishga haqqi yo'q. Darhaqiqat, juda ham go'zal ko'rsatma. Ayolingizning hamma xislatlari ham birdek emas. Balki unda siz yoqtirmagan va yoqtirgan sifatlar bor. Sizga yoqmagan xulqlardan g'azablanmang. Lekin ko'pchilik bunga amal qilmaydi. Bu jamiyatda eng ko'p tarqalgan muammolardan sanaladi. Ba'zi insonlar xotinim bilan ajrashmoqchiman yoki xotinim bilan ortiq yashay olmayman degan shikoyatlarni qilib qoladilar. Sababini so'rasangiz, hech qanday sabab yo'q. Yoqtirmay qoldim. Boshqasiga uylanmoqchiman. Xotinimning ayrim ishlari g'azabimni keltiradi deb javob beradi. Uylanmagan yoshlar bu gaplarning ma'nosini unchalik jiddiy qabul qilishmaydi. Lekin bu hozirda mavjud muammodir. Men bunday erlarga quyidagi oyatni o'qib bergan bo'lardim. Ey iymon keltirganlar! Sizlarga xotinlarni majburiy ravishda meros qilib olish halol emasdir. Yana ularga bergan mahrlaringizning bir qismini qaytarib olib ketish niyatida xotinlaringizga ta'ziq qilmang. Agar ular aniq buzuqlik qilsalar, bu mustasnodir. Ular bilan totuv turmush kechiringiz. Agar ularni yomon ko'rsalaringiz, bilib qo'yingki, balkim sizlar yomon ko'rgan narsada Alloh sizlar uchun ko'pgina yaxshilik paydo qilishi mumkin. Niso surasi 19-oyat. Erlarga nasihatim shuki, ayolingizga sabr qiling. Ayolingizning sizga yoqadigan yaxshi jihatlarga qarang va ularni rivojlantiring hamda yomonliklarini isloh qilishga harakat qiling. Unutmang, biz odammiz, farishta emas. Insonning yaxshiliklari yomonliklarini eslatib turadi. Amaliy tadqiqotlardan yana biri shuki, ko'pchilik insonlar musibatlarga sabr qiladilar u ne'matlarga sabr qila olmaydilar. Sahobalardan biri shunday degan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga qiyinchiliklar bilan imtihon qilindik va sabr qildik. So'ng xursandchilik bilan imtihon qilindik, sabr qila olmadik. Subhanalloh. Ayrim yoshlar hayotiy qiyinchiliklarga bardosh berishadi. Lekin Alloh ularga ne'matlarini yog'dirib qo'ysa, ma'siyatga berilib ketishadi. Yusuf alayhissalomning vazirlik holatidagi imtihoni zindondagidan ko'ra qiyinroqdir. Ogoh bo'ling. Yaxshilik va xursandchilik sinovi yashirin bo'ladi. Ko'zga ko'rinmaydi. Siz bu ne'matlarni sabrga muhtoj deb o'ylamaysiz. Qiyinchilik va musibatlarda esa
oshkora va aniq ravshan bo'ladi. Bu sabrning birinchi turidir. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.